Assalomu alaykum hammaga. Bizda konditsioner xizmatlarini ham boshladik. Mana qirrov yotibdi. Hop, xudo xohlasa bemalol konditsioner приём, заправка qilish, konditsioner u yoq bu yog'ini ko'rish va undan tashqari, hop, har qanaqangi konditsionerga aloqador kabel va programma bo'yicha har qanaqangi muammolarni bemalol o'zimizga ham kelib hal qilgizib ketaverasizlar. Konditsionerni ham xudo xohlasa boshladik, sezoni keldi, boshladik. Manzilimiz Farg'ona viloyati Rishton tumani. Bu yoqdan Molbozor to'rt ko'chadan kelganda mana shu afisha chiqadi, o'ng qo'lda avtoelektrik 1224. Bu yoqdan To'da kolxozidan bu yoqqa kelganda chap qo'lda. Xo'p, avtoelektrik 1224 keladi. Ertalabda o'zimiznikini заправка qilib ko'rdik. Xudo xohlasa, o'rtada идеально chiqdi. Bemalol xizmatlar bo'lsa, aloqaga chiqib kelaverasizlar. Xudo xohlasa, sovitishlari ham o'ta zo'r. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqib kelaverasizlar.